Agromatch jamoasi sizlar uchun yangilik qilishda to'xtamaydi. Assalomu alaykum, hurmatli Agromatch mini traktorlar do'koni obunachilari. Sizlarga yangi xushxabar. Biz Samarqand viloyatida yangi Agromatch mini traktorlar do'konini ochdik va videoni oxirigacha ko'rsangiz, sizga kerakli ma'lumotlar va Agromatch mini traktorlar do'konidagi mavjud barcha texnikalar bilan tanishtirib o'tamiz. Make a show. Zubr mini traktorlarga qiziqayotganlar uchun Zubr mini traktorlari ham mavjud. Bu traktorimiz Zubr 196, Zubr 1105 hamda Zubr 1115. Bu traktorlarimizni otqichlariga keladigan bo'lsak, bu traktorimiz 16 otqichi, bunisi 18 otqichi va 20 otqichli mini traktorlarimiz. Bu traktorlarimiz tashqi silindr bilan joylashgan bo'ladi. Hamda bularga qo'shimcha frezer va ikki korpusli plug qo'shib beriladi. Orqa balonlari agapga moslanib, kengayib torayadi. Bu mini traktorlarimizda shunga o'xshagan traktorlarga agregatlar, mini traktorlarga 30 otqichli, 40, 50 otqichli mini traktorlarimizga agregatlar, чеснок ekadigan, kartoshka ekadigan, kartoshka копатель va mayda urug' ekadigan сеялка larimiz mavjud. Mana shu mini traktorlar do'konimizda Zubr brendiga tegishli shunaqa дисковой косилка, жатка li косилка hamda гусеничный va motobloklar mavjud. Motobloklarimiz 2 otqichdan boshlanib 17 otqichgacha bo'ladi va bu косилка larimiz asosan gazon o'rish uchun va shunga o'xshagan гусеничный motoblok qidirgan uchun benzinli hamda солярка li motobloklarimiz mavjud. Xo'p, Zubr motobloklarimiz 7, 7,5, 8, 17 va shunga o'xshagan barcha turdagi otqichlardan mavjud, benzinli, солярка li. Mini traktorlar do'koni obunachilari uchun mini traktorlarimizni qisqacha narxini aytib o'tamiz. 196 16 otqichli mini traktorimiz 34 million, Zubr 1105 18 otqichli mini traktorimiz 28 million, Zubr 1115 mini traktorimiz 22 otqichi narxi 44 million va Sintai brendiga tegishli 304 mini traktorlarimiz, bu ko'rib turganingizdek, bu ikkita traktorimizni narxi 105 million, bunisi 110 million. Agromatch uz kanaliga Instagram, YouTube, Telegram kanallariga a'zo bo'lgan obunachilarimiz uchun narxlarni chiroyli qilib kelishtirib, chegirma narxlarda qilib beramiz. Ko'rib turganingizdek, Agromatch mini traktorlar do'konining qisqacha обзор ini qilib o'tdik. Yanada qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastda описание da nomerlari qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.